Dada, Ha. Tanishing Nigina. Ipi, sho'rim quridi. Bu bacha man o'yima xotin olib kelgan. Rasvo bo'ldim mahallada. Ipi. Noto'g'ri tushundilarmi deyman. Siz yerda o'tiring, hozir kelaman, dadam olib kelaman, haymi? Dada. Rasvo qildi, qishloqda sharmanda bo'ldim. Man eshitdim. Dada dema, yetma. Dada dema, rasvo qilding. Yetmayman sani mani. Hay, man sizni olib keldim uni xotin qilib. E. Rostdan. Ha, Ha, sani jonginangdan aylanay. O'zim asal bachamsan. Ha, shu men adashmasligim uchun dadajonim ha deb yozdirsang bo'laydi shuni bacham. Успеть qilmadim-da. Ay, joningdan aylanay. Omin. Shu tutaning oltin bo'lsin bacham, yuri qani. Привет, Nigina. Я Усе. Ana shu yemi yediram bacham, jondan aylanay. Zo'r shetdi lekin. Dada, keling, bir bitta gapim bor. Bo'l, tillom, yuri. Ha, tillom. Bitta notaraf borda buni. Ibi, no tarafi yo'q, ko'rinib kamchiliksiz-ku bacham. Yo'q, 120 million bo'yinda krediti bor, o'shanga ko'ndirantim, dadam to'laydi deb. Amin. Iloyim, tutgan narsang kuchuk bo'lgay. Men sendan kechdim, Nigina ham kerak emas, sen ham kerak emassan. Ketay uydan.